Hamiga salom, hamiga salom, hamiga salom, hamiga salom do'stlar. Bugun sizlar Hamiga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan biz Data, yo'q, Xorazmdagi yagona innovatsion o'quv markazi Data haqida gaplashamiz. Qani ketdik. Hozirda yangi yil arafasi va Daytal binosining oldida mana shunday chiroyli archani va Daytalning 2-chi qavatida Data o'quv markaziga kirish yo'lini ko'rishingiz mumkin. Kiraverishingizda mana shunday katta banner kutib turadi. Data'ning nomi va bizda qanday kurslar borligi qisqachagina yozilgan. Kirish eshigi esa mana bu yerda. Eshikdan kirishingiz bilan o'ng qo'lda zina, chap tarafda esa lift kutib turadi. 2-chi qavatga ko'tarilishingiz uchun. Liftdan chiqishingiz bilan chap qo'lda sizni Hub Daytal kutib turadi. Bu co-working zona. Eshikdan kirib kelishingiz bilan o'ng tarafda sizni administratorlarimiz kutib olishadi. Assalomu alaykum. Mana bu esa Hub Daytal zonasi. Bu co-working zona. Bu yerda siz kelib, ishlab, o'qishingiz yoki bo'lmasa do'stlaringiz bilan o'z fikrlaringizni muhokama qilishingiz mumkin. Hub Daytaldan o'tib, o'ng tarafda siz Data o'quv markazining haqiqiy o'qish zallariga kirishingiz mumkin. Mana Data o'quv markazining asosiy o'qish binosiga yetib keldik, lekin hammasi bu yerda boshlanmagan. Yaxshi, sizga qayerdan boshlanganini aytib beraman. Ketdik. Mana hammasi mana shu joyda boshlangan. Bor-yo'g'i 10 ta kompyuter, 3 ta o'qituvchi va 2 ta xodim bilan. Hozir kunda bu joyda freelancerlar yoki bo'lmasa bor-yo'q o'quvchilar o'z ishlarini, o'z g'oyalarini muhokama qilishlari mumkin. Ilk oylarda bu joyda bor-yo'g'i 2 ta kurs bo'lgan, ya'ni veb dasturlash hamda video montaj. 2020-yilning yanvar oyiga kelib, yana 20 ta kompyuter qo'shildi va arxitektura va dizayn kursi ham birga qo'shib o'tiladigan bo'ldi. 2020-yilning sentyabr oyida esa yana 10 ta kompyuter bilan Data o'zining bor kuchi bilan ishlashni boshladi. Orqamizda ko'rib turganingizdek, kofe break zonasi belgilangan. O'quvchilar kelib, kofe, choy o'zlariga olib, Data belgisi tushirilgan, logos tushirilgan chashkalarda maza qilib choylarini ichib o'tirishlari mumkin. Albatta, darsdan bo'sh paytlarda. Mana endi Data'ning hozirgi kundagi o'qish markaziga sekin o'tsak bo'ladi. Qani ketdik. Bu yerda umumiy hisobda 7 ta xona ajratilgan bo'lib, ularning barchasi bizdagi 20 ga yaqin bo'lgan, hozirgi kunda 20 ga yaqin bo'lgan kurslar uchun ertadan kechgacha ishlab turadi. Haftada 3 kun, har bir 3 soatdan bu yerda darslar bo'ladi, o'quvchilar bo'ladi har doim. Ko'rib turganingizdek, bizda o'quvchilar, o'qituvchilar soni oshishi bilan, xodimlar soni oshishi bilan Data'ni mana shu holda ushlab turish uchun ham katta investitsiya kiritiladi. Ya'ni har oy 40 million investitsiya aynan Data'ni mana shu holda ushlab turish uchun va rivojlantirish uchun sarflanadi. Mana Data o'quv markaziga kelgan o'quvchilar mana shunday mayin musiqa ohangida o'z ishlari va darslari bilan shug'ullanishlari mumkin. Bundan tashqari, Data'ga birinchi kelgan paytingizda Data Kids va Data'ning katta kurslari uchun maxsus jurnallar berilgan. Siz ular bilan tanishib chiqib, Data o'quv markazi haqida yanada ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Misol uchun, Data nomi qayerdan kelib chiqqan? Ko'rib turganingizdek, aynan mana shu stolda bizning Data Kids o'quvchilarimiz o'z robotlari bilan jang qilishlari mumkin. Yana Data o'quv markazining barcha joyida siz gullarni ko'rishingiz mumkin. Havo konditsionerlari bo'lishiga qaramasdan, biz Data muhiti yanada shinamroq, havosi yanada tozaroq bo'lishi uchun mana shunday gullar bilan bezatganmiz. Data o'quv markazida umumiy hisobda 60 ga yaqin xodim ishlaydi. O'shandan eng katta bo'lim bu marketing va administratsiya bo'limi, ya'ni umumiy operatsion tizimada qatnashadigan eng katta jamoa. Aynan mana shu joyda eng katta treninglar, ya'ni spikerlar, psixologlar yoki bo'lmasa o'z ishining boshqa ustalari bilan o'quvchilarimiz yoki Data hududidan tashqaridagi boshqa insonlar bilan ham treninglar bo'lib o'tadi. Mana do'stlar, agar yil hisobini qiladigan bo'lsak, mana shu 8 kvadrat metr maydonda bugungacha 1000 ga yaqin o'quvchilar bitirib, o'z sertifikat va diplomlariga ham ega bo'lishdi.
Mana bugun sizlar bilan Data o'quv markazining qisqacha sayri qildik. Agar siz bizning o'quv markazimizda o'qimoqchi bo'lsangiz, siz uchun doimo eshiklarimiz ochiq. Siz esa bizni kuzatishda davom eting.